Assalomu alaykum, bizni kuzatib turgan tomoshabinlar va kuzatuvchilar. Bugundan e'tiboran biz sizlar bilan C++ dasturlash nomi ostida yangi video darsliklarimizni chiqarishni boshlaymiz. Va biz bu darslarimiz davomida barcha dasturiy va dasturlarimizni kodlarini CodeBlocks dasturida yozamiz, ya'ni CodeBlocks ofdan foydalanamiz. Va buning uchun hozir sizlar bilan o'rnatishni, bu dasturni o'rnatishni ko'rib chiqamiz. Dastavval demak, mana demakki, mana bu yerda mana shu saytda buni opisaniyaga, descriptionga qoldiraman mana shu linkini. Demak, mana shu yerdan siz yuklab olishingiz mumkin. Biz hozir menimcha mana ikkinchisini yukladik. İkincisini, ya'ni GNU C++ compiler and debugger. Mana shuni yukladik. Endi mana bu yerda ko'rib turganingizdek, endi buni o'rnatishni boshlaymiz. O'rnatish oddiy. Ya'ni next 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 next. Ko'rib turganingizdek, hozir dasturimiz o'rnamoqda, barcha fayllar unchalik ko'p olmaydi o'rnatish uchun. Demak, C++ ham avvalgi darslarda aytib o'tganimizdek, ya'ni Python darslarida agar ko'rib o'tgan bo'lsangiz, C++ ham yuqori level, ya'ni high level programming language hisoblanadi. Va bu dasturlash tili C dasturlash tili asosida yasab chiqilgan, ya'ni qurib chiqilgan. Demak, ishlashni boshlaysizmi deyilmoqda. Ha. Demak, dasturimiz o'z-o'zidan mana ochiladi. Mana ko'rib turganingizdek, mana shunday logotipda hozir mana shunday ko'rinishda dasturimiz yuklanmoqda. Demak, finish. Demak, mana GNU compiler detected. Okay. Hozir bu dasturni ishlashini ko'rib chiqamiz. Demak, Okay. Yani mana shu yerda yes associate code blocks with C C++ file types. Ya'ni agar kompyuterimizga biron bir C yoki C++ mana shu dasturlarimizdan chiqayotgan dastur yozganimizda o'shani kengaytmasidagi fayllar bilan fayllarni to'g'ridan-to'g'ri ochib ketaveradi. Agarda biron bir faylimiz bo'lsa, shu faylni ustiga bosishimiz bilan code blocks ochib ketadi, shu narsa edi. Endi biz buni dasturimizda mana dastlab console application. Demak, next C++. Endi ana bu yerdan biz project folder, ya'ni papkasini tanlab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Agar keling endi mana shu yerda desktopdan yangi papka yasaymiz. Yangi papka, ya'ni mana bu papkamizning nomini papkamizni demak folderimiz C++ bo'ldi. Endi okay. Ya'ni yo'q, new folder, ya'ni new folderga saqlanmoqda. Birinchi dastlab test sifatida tekshirib ko'rishimiz kerak. Ya'ni project title'imiz test bo'la qolsin. Finish. Demak, mana bu yerda ko'rib turganingizdek, mana source'ni bosamiz va buning ichida main cpp, ya'ni mana ko'rib turganingizdek, mana shu dasturimizning grafik user interface mana shu ko'rinishda bo'ladi. Endi buni ishga tushirish uchun biz mana bu yerda build and run tugmasini bosamiz. Va mana ko'rib turganingizdek, bu bizga konsolda bizga natija qaytaradi. Ya'ni salom dunyo degan natija qaytarmoqda. Va mana shu dasturimizni birinchi darsimiz, endi mana shu kirish darsi kabi mana dasturimizni o'rnatdik va dastlabki dasturimizni yozdik, ya'ni salom dunyo. Endi mana shu yerga boshqa narsani yozishimiz ham mumkin. Endi biz salom dunyoni o'zbek tiliga yozamiz. Salom dunyo. Endi buni ishlatishmoqchi bo'lsak, to'g'ridan-to'g'ri F9 bilan ishlatsak ham bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, salom dunyo dasturi ishladi. Endi biz sizlar bilan kelgusi darslarda o'zimizni rejamiz bo'yicha darslarni tashkillashtirib boramiz va bugungi darsimiz kirish darsi va dasturiy ta'minotni o'rnatish bo'lgani uchun hozir darsimizni ertaroq yakunlaymiz va kelgusi darslarda uchrashguncha xayr deb qolamiz.